Toshkent shahrida tarixiy me'moriy obidalar ko'p. Mohir usta me'morlar tomonidan bunyod etilgan bu inshootlar asrlar o'tsa hamki, hamon o'z ko'rki va salobatini yo'qotmagan. Eng muhimi, ularning ko'pchiligidan bugungi kunda ham foydalanilmoqda. Ko'rsatuvimizning ushbu sonida ana shunday nodir va tabarruk maskanlardan biri Abul Qosim madrasasi haqida so'z yuritamiz. Said Abul Qosim madrasasi bu qadim Toshkentning Beshog'och dahasida joylashgan yagona madrasa hisoblanadi. Bilamizki, tarixda 19. asrning 1. yarmida Toshkentda 20 dan ortiq madrasalar faoliyat yuritgan ekan. Madrasa o'zi bu islom ta'lim tizimida oliy ta'lim markaziga ega bo'lgan yo'nalish hisoblanadi. Aslida Toshkentni obidalari ham bir paytlar xuddi bir Samarqand, Buxoro, Xivadagi go'zal sirkor obidalar kabi juda ham xilma-xil va o'zini katta kichik o'lchamlari bilan farq qiladigan obidalarga juda ham boy bo'lgan. Yana shuni aytish mumkinki, madrasalarda ta'lim tizimi ham hozirgiga qaraganda ancha farq qilgan. Misol uchun 1908-yilda Sergey Graminskiy degan bir muallifni fikriga qaraganda bu ma'lumot kitoblarda uchraydi. Turkistanskiy vedenstvo gazetasi chiqarilgan, bilamizki 19. asrni 2. yarmida shuni bir eng faol muallifardan biri bo'lgan. Madrasalar haqida fikr yuritarkan ta'lim tizimining mukammalligiga e'tibor qaratadi. 3 bosqichda bo'lgan, hattoki 10 yilgacha bo'lgan davrni qamrab olgan. Bu yerda nafaqat diniy ta'limot, shu bilan birgalikda dunyoviy, demak, aniq fanlardan ham juda ham mukammal tarzda ilm berilgan, dars berilgan. Demak, Qur'on, hadis, tafsir shu bilan birgalikda juda ham ko'plab 60 klassik adabiyotidan Fuzuli, Navoiy, Bobur, Mashrab va boshqalarni asarlari ham bu yerda sevib o'qilgan, o'qitilgan. Bilamizki, bu adabiyotlarning hammasi ilohiy ishq bilan sug'orilgan va demak, har bir talabani mukammal bir shaxs bo'lishida juda katta rol o'ynagan. Abul Qosim madrasasi shahrimizdagi yirik obidalardan biri hisoblanadi. Madrasani Abul Qosim nomi bilan yuritilishi ma'lumotlarda ko'rsatilishicha o'z ma'rif ishlari bilan hurmat qozongan shaxs Abul Qosim o'z vaqtida, demak, madrasani qurilish vaqtida katta mablag' ajratgan qurilishga hamda yillar davomida shu madrasa talabalari uchun 150 nafar talaba o'qigan bo'lsa, mana shu 150 nafar talaba uchun o'qishi uchun, ehtiyoji uchun pul berib turgan, mablag' sarflab turgan. Madrasa yillar davomida turli nomlar bilan atalib kelingan. Masalan, Qoraxon Ishon, Madixon Qozi, Abul Qosim Shayx, Abul Qosim Ishon nomlari bilan atab kelingan. O'rta Osiyo me'morchiligi an'analari asosida qurilgan ushbu madrasa dastlab bir qavatli bo'lgan. 1864-yilga kelib, hovli qismida ikkinchi qavat qurilgan. Binoni bezashda asosiy e'tibor bosh tarziga, peshtoqqa qaratilgan. U chorsi pishiq g'ishtdan ikki qavatli qilib sharqqa qaratib qurilgan. Hozirgi Abul Qosim madrasasini dastlab madrasani ichida o'rtasida Mo'yi Muborak xonaqosi qurdirilgan. 1820-yilda Mo'yi Muborak xonaqosini Abul Qosim Ishonning otasi Ishon To'raxon qurdirgan. Va bu yerda payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning muborak mo'ylari saqlangan. Abul Qosim Ishon 1850-yilda madrasani dastlabki bir qavatini qurdirgan, keyinchalik ikkinchi qavatini qurdirgan va madrasa sharqqa qarab chorsu usulda, ya'ni to'rt burchakdan iborat qurilgan.
o'n tomonda Abulqosim Eshonning hovlisiga chiqadigan yo'l bo'lgan, chap tomonda madrasani chap tomonda ustunli masjid va uni yonida hammom bo'lgan. Bundan tashqari Abulqosim Eshonning Toshkentdagi nafaqat Toshkentda balki Qo'qon xonligida juda katta bir nufuzga ega bo'lgan. Uni juda ko'plab muxlislari bo'lgan. Shayx Abulqosim Eshon sifatida shuhrat qozongan. Hattoki Rossiya Toshkentni egallagandan keyin tinchlik to'g'risidagi shartnoma ham mana shu Abulqosim madrasasi hovlisida imzolanadi. Mana bu imzolangan matnda Hakimxon qozi, Solihbek Oxund, Abulqosim Eshonlarning o'zlari ishtirok etishadi. Dastlab general Chernayev mana shu tinchlik to'g'risidagi akta perimiri, amira degan aktni imzolagan bo'lsa, undan keyin u niyati buziladi va Toshkent o'z ixtiyori bilan Rossiyaga qo'shilganligi to'g'risidagi aktni imzolashni talab qiladi. Va bunga birinchilardan bo'lib Solihbek Oxund qattiq raddiya bildiradi, e'tiroz bildiradi. Uni oldiga ham Hakimxon qozi boshqa bir necha Toshkentning ayollari qo'shiladi. Shundan keyin g'azablangan general Chernayev bularni qamoqqa olishga buyuradi. Lekin Abulqosim Eshonga tega olmaydi. Chunki Abulqosim Eshonni o'sha paytda xalq orasida, omma orasida juda katta nufuz e'tiborga ega edi. Chunki Astroumovni o'zi ham 2 marta Abulqosim Eshonni uyida shaxsiy mehmoni bo'lgan. Bu odam to'g'risida shunday fikrlarni yozganki, bu nihoyatda ma'rifatli, madaniyatli, ziyoli inson bilan tarix, adabiyot, urf-odatlar to'g'risida gaplashib, men bir qancha taassurotlarga, ma'lumotlarga ega bo'ldim. Nihoyatda bilimli, ziyoli, madaniyatli inson ekanligini Astroumov o'zini maqolalarida, o'zini kitoblarida qayd etgan. Hattoki o'sha general Chernayev ham o'z davrida Abulqosim Eshonni o'sha Sibir qildirishga, qamoq qolishga jur'ati yetmagan. Abulqosim Eshon madrasasiga intilish o'sha paytda juda kuchli bo'lgan. Yuqorida aytganimizdek, juda bir mashhur insonlar Abdulla Qodiriyni o'zi ham mana shu madrasada tahsil olgan. Endi Abulqosim Eshonni keyingi taqdiri 1892-yildagi Toshkentdagi vabo bilan bog'liq. O'sha Toshkentda vabo paydo bo'lgan paytda juda ko'p xalq, nima oddiy xalq barcha narsadan cheklab qo'yiladi. Bunga qarshi xalq qo'zg'olon ko'taradi. Mana shu qo'zg'olon ko'targan paytda general gubernator mana shu Toshkentning ish shahar qismini to'pga tutish, artilleriyadan to'pga tutib vayron qilish to'g'risida buyruq bergan paytda Abulqosim Eshon boradi. Eshon boradi deb, men bu vaboni to'xtataman, xalqqa bunday zulm qilmang degan mazmunda Turkiston general gubernatorini ishontiradi. Va o'zi kelib o'sha masjidda jumada chiqib xutbaga chiqadi, ma'ruza qiladi, xalq bilan rozi rizolik tilaydi, xalqdan rozi rizolik so'ragandan keyin mana shu vaboga men o'zimni qurbon qilaman deb yaratgandan duoi xayrlar so'rab mana shu yerda butun xalqqa murojaat qiladi. Ana undan keyin oradan bir necha kun o'tgandan keyin Abulqosim Eshon vafot etadi. Abulqosim Eshon vafot topishi bilan Toshkentdagi vabo kasal o'z-o'zidan tarqala boshlaydi. Mana shundan keyin Abulqosim Eshonning nufuzi, obro'-e'tibori yana ham ortib ketadi. Hattoki o'sha paytda Turkiston general gubernatori rahbarlari, harbiylari Eshonni uni avlodlari bilan hisoblashishga majbur bo'lgan. Abulqosim Eshondan keyin madrasada bosh mudarris sifatida uni farzandi Hoshimxon Eshon mudarrisi qilgan. Keyinchalik 1919-yilda madrasa yopilgan va 1940-yilda madrasani yonidagi hammom buzilgan, keyinchalik masjid buzib tashlangan. 1966-yilda Toshkent zilzilasidan so'ng Toshkentda ya'ni yangi inshootlarni qurish, arxitektura imoratlari qurish jarayonida madrasani buzib tashlash to'g'risidagi masala ko'tarilganda marhum etnograf Abdulaziz Muhammad Karim maydonga chiqadi. O'sha paytda yosh tadqiqotchi olim bo'ladi, yodgorlik jamiyatini a'zosi bo'ladi, Toshkent shahar bo'limini va maydonga chiqib mana shu madrasani buzdirmay olib qoladi. Madrasani Toshkent tarixida, nafaqat Toshkent tarixida, Turkiston tarixida tutgan o'rni Abulqosim Eshon to'g'risidagi o'sha Nikolay Astroumov bo'ladimi yoki boshqa rus sharshunoslarining e'tiroflarini, barcha ma'lumotlarni, hujjatlarni taqdim qilib mana shu madrasani ya'ni buzishdan olib qoladi. Va keyinchalik marhum Abdulaziz Muhammad Karimov
Altın Miras Cemalmasının Toshkent şehir bölümünün rehberi sıfatında uzak yıllar devamında bana şu madrasada, bana şu madrasa binasında faaliyet kursattı bana şu teşkilat. Bana şu yıllar devamında marhum Abdulaziz Muhammad Karimov tomonidan madrasa binoları, hujralari ta'mirlanib, rekonstruksiya qilib borildi. Madrasa peshtoqlari yonida guldasta minora qad ko'tarib, ularning tepa qismida 16-17 asrga xos mezana bor. Peshtoqning yuqori qismi esa sharafa hamda kitoba bilan bezatilgan. O'rta Osiyo me'morchiligini bir go'zal bir namunasi sifatida aslida barcha islom me'morchiligi obidalari nisbatan bir-biriga o'xshagani bilan bitta mezonlar asosida qurilgani bilan demak bu nimada ko'proq namoyon bo'ladi. Bu demak islom me'morchiligi keng tarqalgan bu ravoqli usulda binolar barpo etish, peshtoqlarga alohida e'tibor berish umuman olganda boshqa obidalarga o'xshagani bilan bu yerda ko'proq nisbatda ko'rishimiz mumkin. Demak, o'lchamlarda ko'rishimiz mumkin. Ayrim bir obidalar, masalan, Toshkentdagi Ko'koldosh madrasasi ko'proq to'rburchak shaklida namoyon bo'lsa, bu yerda ko'proq kvadratga yaqin shaklda ko'rishimiz mumkin. Yana zinalari bilan bu yerdagi ravoqlarni proporsiya, demak, yuqorida aytgan nisbatlari bilan, bo'yiga enining nisbati bilan farq qiladi. Va Toshkentdagi yagona obidalardan bittasi hisoblanadiki, hozirgi kunda hovlisida tashnob saqlanib qolgan. Tashnob bilamizki, fotojiy so'zdan olingan suv yig'iladigan joy ma'nosida. Demak, avvallari madrasa hovlilarida hech qanaqa gulzor tashkil etilmagan, daraxtlar ekilmagan, bu quruq hudud hisoblangan va qor yoki yomg'ir suvlari hammasi hovli markaziga nisbatan nishablikka yig'ilib va shu joydan hammasi bir joyga to'plangan va yer ostiga tushganda shimirib ketgan. Bu endi madrasani tarixi yana bizga qolgan ma'lumotlarga qaraganda bizga ko'proq shu Salohiddin Toshkentning tarixi jadid Toshkent, demak Toshkentning zamonaviy tarixi bu 19 asrda yozilgan asar. Hozir buni bir qismlarigina hozir tarjima qilingan. Hurmatli mana yurtdoshimiz, o'lkashunos, olim, akademik Asqar Xo'ja Obidov hozirgi kunda shu asarni o'zbek tiliga tarjima qilish harakatida yurtdilar. Nasib qilsa bu asar ham yana to'liq 2 tomlik asar o'zbek tiliga tarjima qilinsa, yana ham Toshkent haqida ko'proq ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Shu asarda bu madrasa 1855-yilda, demak, hali Toshkent Chor Rossiyasi tarafdan ishg'ol etishdan bir buncha oldin toshkentlik mashhur ulamo Said Abdulhosim Ishon tomonidan bunyod etilgan. Va bugungi kunimizgacha o'z boshidan juda ham ko'plab tarixlarni boshidan o'tkazib, bizning davrimizgacha deyarli bu butun saqlanib qolgan obidalardan bittasi hisoblanadi. Bu obida hozirgi kunda Oltin meros Toshkent shahar boshqarmasining bosh ofisi hisoblanadi va bu yerda hunarmandchilik markazi tashkil etilgan. E'tibor berib qarasak, ko'pincha asosiy peshtoq shu sharq tarafga yoki janubi sharq janub tarafga qarab quriladiki, bu quyosh nurlari demak kunning birinchi yarmida tushgan paytida o'zini tarovati bilan, o'zini ko'rinishi bilan bir soy yorug' o'yinida, demak quyoshning soyi yorug' o'yinida o'ziga xos ko'rinishni tashkil etadi. G'ishlarga e'tibor bersak, haqiqatda bu avvalgi misol uchun Ko'koldosh g'ishlardan birmuncha farq qiladi. Ko'koldosh endi birmuncha massiv, birmuncha bundan ko'ra yiriroq obida va uni qurilgan davri ham nisbatan ancha ilgari va bilamizki, Amir Temur va Temuriylar saltanati parchalagandan keyin bu narsa mamlakat iqtisodiyotiga, shu bilan birgalikda qurilish materiallariga ham katta ta'sir qilgan va g'ishlarni o'lchami ham birmuncha qisqarib borgan. Bu yerda shu asosan shu 25x25 o'lchamdagi musulmon g'ishlarni ko'rishimiz mumkin. Aslida tarixda bu juda ham mukammal bino hisoblangan. Mukammalligi nimada?
Bu nafaqat bir me'moriy jihatdan, muhandislik jihatdan ham o'ziga xos bino hisoblangan. Bu nafaqat qurilishida, shu bilan birgalikda injenerlik qurilmalarida. Mana bundan 3-4 yil oldin bu yerni ta'mirlash jarayonida bizga xabar berishdi, biz kelib ko'rdik va bu yerda juda ham ko'plab sopol quvurlar topildi. Demak, madrasaning ichida ham suv ta'minoti bo'lgan. Yoki shu suv ta'minoti orqali yoki oqova suvlar chiqib ketgan va madrasani o'ng tarafida masjid, mana chap tarafida hammom bo'lgan ekan. Demak, bu yerda sanitariya gigiyena qoidalariga ham o'tmishda juda katta e'tibor qilingan, qaratilgan. Bilamizki, islom madaniyati bevosita bu sanitariya gigiyena masalalar bilan chambarchas bog'liq, chunki ibodatdan oldin shu poklanish zona birlancha talablarimizdan bittasi hisoblanadi. Abul Qosim madrasasi faqat me'moriy yodgorlikgina bo'lib qolmay, balki tarixiy va madaniy jihatdan ham muhim ahamiyatga ega. Madrasa o'sha vaqtda shaharning eng yaxshi ta'lim muassasalaridan biri hisoblanib, unda taniqli ma'rifatchi, olim va yozuvchilar tahsil olishgan. Madrasalardagi ta'lim qanaqa bo'lgan? Madrasalardagi ta'lim bir muncha hozirgidan farq qilgan, lekin nisbatan yaqin bo'lganki, o'qish davri 21 sentyabrdan to 21 martgacha yarim yil davom etgan. Keyin 21 martdan keyin hozirgi hisob bilan aytganda, demak, Navruzdan boshlab yarim yil talabalarga ta'til berilgan. Chunki o'qish baribir har qanaqangi davrda o'ziga yarasha bir og'irligi bor, uni bir alaqasi o'ziga yarasha mas'uliyati bor. Odam ruhiy tarafdan charchaydi, aqliy tarafdan charchaydi. Demak, yarim yil dam berilgan va shu davrda talabalar demak o'z qishloqlariga borib, o'z maskanlariga borib, dehqonchilik, qurarmanchilik va boshqa ishlar bilan mashg'ul bo'lishgan, darslarni qaytarishgan va yana ishlab dam olib kelib, yangi kuch bilan yana o'qishlarini davom ettirishgan. Bu madrasada ko'proq shu Janubiy Qozog'istondan kelgan talabalar o'qigan haqida ma'lumotlar bor. Shu bilan birgalikda mana sevimli adibimiz Abdulla Qodiriy, adibimiz Qofir G'ulom, shu bilan birga Munavvar Xoni qori Abdurashxonov va boshqa allomalarimiz bu yerda ta'lim tahsil olishgan va bir muddat dars ham berishgan ekan. Madrasa o'z davrida Toshkentdagi eng yirik ilm ma'rifat maskanlaridan sanalgan. Bu yerda Abdulla Qodiriy tahsil olgan, bu madrasada G'ulom Zafariy tahsil olgan, bu madrasada o'sha mashhur buxorolik ma'rifatparvar Abdurov Fitrat tahsil olgan, bu madrasada O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlari diniy boshqarmasi raisi marhum muftiy Ziyoviddin Eshon Boboxon ham aynan mana shu madrasada tahsil olgan. Madrasada nafaqat islom ilmlari o'sha Qur'on, hadis, tajvid bilan bir qatorda hamdasa, riyoziyot, adabiyot, insho kabi turli fanlardan ham saboq berilgan. Abul Qosim Eshon ham o'sha yerda madrasada dars bergan. Abul Qosim Eshon madrasani o'sha vaqf ishlariga, boshqa nimalarga o'zi nazorat qilgan. O'sha atrofdagi bog'lar madrasa uchun vaqf qilib berilgan. Tarixiy manbalarning guvohlik berishicha, madrasa binosi 1897, 1907, 1966 yillardagi, ayniqsa 1946 yilda ro'y bergan kuchli chotqol zilzilasi natijasida katta zarar ko'rgan va vayronaga aylangan. Bosh fasad peshtoqining deyarli hamma qismi, ikkinchi qavat hujralari, burchak guldasta hamda mezanalari qattiq shikastlangan. Hozirgacha madrasa yaxshi saqlangan, lekin xuddi ko'pchilik obidalarda bo'lgani kabi bu madrasadan uzoq yillar davomida turli maqsadlarda foydalanilgan. Lekin bu yerdan 1919 yilda
madrasa yopib tashalgan. Xuddi hamma o'sha demek ki dini tashkilotlar qatorida 19-yilda yopib qo'yilgan bo'lsa 10 yil tashlandiq ahvolda yotgan, qarovsiz ahvolda yotgan. 29-yilda demek ta'mirlanib bu yerga samaralik 70 ta oila ko'chirib kelingan hamda joylashtirilgan. Bu oilalar 74-yilgacha 1974-yilgacha shu madrasa hujralarida istiqomat qilgan. Mana shu davrlarda hujralar, betdagi masjid binosi, darsxona, demak katta tarixga ega bo'lgan binolar ham o'sha yashash xonalariga moslashtirilib, madrasa o'zining dastlabki ko'rinishini butunlay yo'qotgan. Barcha davrlarda tarixiy obidalar alohida ahamiyatga ega bo'lib, ko'rkam qilib qurilgan. Abul Qosim madrasasi ham o'zining mukammal qurilganligi bilan ajralib turadi. Muhandislik jihatdan ham o'ziga xos bino hisoblanadi. Demak, madrasaning tarixi to'g'ri to'rt burchak, odatdagidek an'anaviy tarixga ega xonaqoy mo'yi muborak kvadrat shaklida, cho'rtoq shaklida, to'rt tomonida toq ravoqlar o'rnatilgan. Hamda kesishgan ravoqlar ustiga katta gumbaz o'rnatilgan. Madrasani bosh fasadi, kirish qismi, demak, sharqqa qaragan bo'lib, uni peshtoqini balandligi 16 metrni tashkil qiladi. Kirish peshtoqi taxta yarim 8 qirrali shaklga ega bo'lib, buni yon tomondagi pilonlari asosiy qismi, demak, kvadrat pishiq g'ishtdan ishlab chiqilgan. Pilonning asosidan yuqori qismigacha, demak, pishiq g'ishlar bilan ishlov berilgan, lekin peshtoqqa yuqori qismi sharafalar bilan, muqarnaslar bilan hamda kitobalar, demak, qirma yozuvlar bilan bezatilgan. Bu yerda saqlangan qirma yozuvlarda demak, yozuvlar saqlanib qolgan. Allohning hukmi bilan shu masjidning ta'miriga kirishdik. Yaxshi kunda tamomiga yetkazgay degan, demak, so'zlar kitobada saqlanib qolgan. Madrasani peshtoqi faqat kirish qismi ancha, demak, gapirib o'tdik bezakli, lekin qolgan 3 fasadida faqat silliq pishiqish bilan ishlov berilganini ko'ramiz. Faqat u yer bu yerda derazalarga o'rnatilgan panjara ko'zga tashlanadi. Bu yerdagi darsxonalar o'sha davr talablariga javob beradigan holda bo'lgan. Demak, talabalarni yashashi uchun, o'qishi uchun demak, hamma imkoniyatlarga ega bo'lgan. Bu yerda kirish qismida, hujralarning kirish qismi dahliz bo'lgan. Kirish qismida demak, isinish uchun tancha bo'lgan, ovqat pishirish uchun mo'rili o'choqlar bo'lgan. Hamda talabalarni o'sha ko'rpa to'shagini taxlab qo'yish uchun taxmonlar bo'lgan. Bu yerda talabalarni hujralardan tashqari mudarris, imom, xalfa, domla, demak, qorovul uchun xonalar ham, hujralar ham ajratilgan. Madrasani kirish qismida xuddi hamma madrasalar kabi chapda darsxona, o'ngda masjid bo'lgan. Masjidni tarixi ham, demak, bu yerda xonaqoy mo'y muborakka o'xshash bo'lib, kvadrat tarixga ega bo'lgan. Darsxona ham kvadrat, demak, cho'rtoq tarixli bo'lib, to'rt tomonida toq ravoqli bo'lgan. Hozirgi vaqtda bu yerda amaliy hamda tasviriy san'at ustalari, hunarmandlar ijod qiladi. Keyingi paytda madrasa hududida qurilgan oliy majlis binosi, Istiqlol saroyi, bu yerda katta kichik favvoralar bilan madrasa binosi uyg'unlashib, yaxlit bir me'moriy majmuani tashkil qiladi. Tag'in shu narsani aytib ketish kerakki, o'z davrida bu madrasa juda ham katta, faqat me'moriy jihatdan emas, katta tarixiy, madaniy jihatdan ham katta mavqega ega bo'lgan, demak, tarixiy yodgorlik sifatida qadrlanishi kerak. Poytaxtimizdagi eng obod va ko'rkam me'moriy obidalardan biri bo'lgan Abul Qosim madrasasi hozirda amaliy va tasviriy san'at asarlarini namoyish etish joyi bo'lib xizmat qilmoqda. Amaliy va tasviriy san'at ustalari madrasada yog'och o'ymakorligi, misgarlik, kandakorlik, rassomlik san'ati durdonalarini tayyorlash bilan shug'ullanishadi. Shuningdek, madrasada
Xalqaro Oltin meros xayriya jamg'armasining Toshkent shahar bo'limi ham joylashgan. Xulosa qilib aytganda, olis o'tmishni eslatib turuvchi Abul Qosim madrasasi yana ko'p asrlar sayyohlarni maftun etishda davom etadi.